Интерьер ва экстерьер үчүн Травертин, Берг, Хайот янада яркын. Мега акция. Askia City'дан 30% чегерме менен хонадон харид кылы. Grand House. Сфат, ранглар уйгунлугу. New Mix. Ишончли ва сфатли. Yuqori sifat, mos dekor bo'l qog'ozlar. Devorlaringiz uchun chiroyli liboslar. Xormaylik, kelin poshalar. Assalomu alaykum. Boshladinglar ishingizni boshladinglarmi? Sizni kutibamiz. O'rganib ketay. Yaxshi keldingiz. Men bugun maktab bozoriga kirib keldim. Pensiyamni olib, nabiralarimga o'quv qurolini oldim, kitob daftar oldim. Yaqinda maktabga chiqishadi-yu. Baraka toping, ojon, rahmat. Shuning uchun men ularga hammasini tayyor qilib qo'ydim mana. Endi xudo xolisa o'qib, olim bo'lsa, meni eslab yurishadi. Voy ojon, biz ham sizni ko'p eslaymiz. Rahmatli qaynonam yaxshi edilar. Mavluda Ahadova, kichik kelin, qandolatchi. Voy, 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 Mavluda xon? Ha? Hali o'lmasimdan turib men azo ochyapsiz menga? Oy jon, ko'z oldingizga kelib ketdi-de. Voy, ko'z oldingizga o'rgalicha fantaziyangiz zo'r desiz. Fantaziyangiz zo'r. Mayli. Endi Zilola qani? Zilola bugun ishlari bor ekan, oy jon, yo'qlovga bora olmayman deb telefon qiluvdilar. Darro Mo'ludan chaqirib qo'ya qoldim. Ha. Mana ko'rasizlar, Mo'luda xonim ham qo'llari shirin. Xudo xolasi pishirgan narsalarini ko'rasizlar. Ha? Rahmat oyjon. Ja, unchalik emas-u, lekin qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Ha, iloyim, harakat qiling. Maqtaganimni semirib ketmang yana. Xo'p bo'ladi. Fantaziyangizni ishlating, do, xo'pmi? Bugun yo'qlovimiz bor-a, bilasizlar. Shu qayoqqa boramiz oyjon bugun? Ha, endi kimidir yo'qlagani boramiz, ko'ngil so'ragani boramiz-da. Xo'p bo'ladi oyjon. Sizlar bemalol. Nima ovqat pishiring oyjon aytgandek? Endi sizlar o'zingizlar bilasizlar. Sizlarni qo'lingizlar shirin. Ko'ngilga yoqadigan bir yaxshi ovqat qiling. Qanaqa tortni bezating? Endi Mavluda xon, sizni fantaziyangiz zo'r, a? O'zingiz bilasiz, a? Ha, o'zining zo'r, fantaziyalari zo'r. Ishlating, ishlating. O'sha fantaziyangizni bezatib qo'ying, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bugun sizlarni ko'rinishingiz boshqacha, o'zgarib qolibsizmi, shirin xon? Oyjon, o'tgan ko'rsatuvda chiroyli bo'lib ketibsiz, a? Rahmat. O'rgilib ketasiz. O'tgan ko'rsatuvda juda maqta bor dedingiz-ku. Shunga boshqa formalar tiktirib yubordim mana. Ha, o'g'limni pullarini ishlatib, har kuni yangi kiyasiz. Qanaqa demayman, sizga mos kelin bo'lay deyman deyman. Voy, o'rgilib ketay. Hali ham mossiz, shirin xon. Hali ham. Oyjon, mana formalar. Voy, siz ham juda chiroylisiz. Haqiqiy oshpazga o'xshabsiz. Rahmat, oyjon. Qani, endichi bilib-bilib o'zingizlar tez-tez ko'ngil so'ragani boramiz albatta. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Siz kirib damingizni olib turing oyjon, biz ishimizni bilib. Men borib hozir sandig'imni ko'lay, men ham bir narsalarni toparman o'zimga. Menga ham bu narsa chiqib qolar, yaxshilab qarab ko'ring oyjon. Xo'p, qarayman. Bo'pti. Xo'p bo'ladi oyjon. Shu kuz keldi, sentyabr oyi keldi. Maktab paytlarim esimga tushadi, maktab. Bolaligim. Meni ham esimga tushadi. Nuqul popkam uzilib tushardi. Yo'kida menga kitob yetmay qolardi. Mani ruchkam har safar uyda qolib ketardi. Oy,
Ahsullar. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qalaysizlar? Ajon, yaxshimisiz? Voy, mazali hidlarni hidlab chiqdim. Baliq pishiryapsizmi? Ajon, qattan paydo bo'lib qoldingiz bir pasda. Mani tortlarimni, gullarimni taqib olibsizmi? Voy. Feruza Sobitova, maqtanchoq katta ovsin. Qizg'anmang, beraman. Menga qarang, Shirinaxon, tuzini tuzladingizmi ishqilib, baliqning tuzini? Ha, yaxshilab tuzlab olib, keyin ishqilab olaman. Ha, yaxshi. Mazza qilib baliq yer ekanman-da. O'sha o'rtakini baliq yaxshi ko'raman. Bu sommi deyman, ha? Som. Voy, qo'llaringiz. O'zingiz yaxshi keldingizmi, opajon? Voy, yaxshi. Charchamayapsizmi? Voy, opajon, siz Antaliyaga damogan ketuvdingiz-ku? Voy, qanaqa Antaliya? Hamma yo'qni virus bosib turgan paytda Antaliyada pishirib qo'yibdimi? Voy. Mavludaxon, siz ham qiziqsiz. Voy, menga qaranglar, ovsinlar. Sizlar rosa, oyijonim, burninglarni ishqalab ovqat qildiryaptilarmi sizlarga? Shu desalar, o'zimni mamda kelinlik bo'lib yurgan paytim esimga tushdi. Oy, tavba qildim. Ey, xayriyat, men bu g'urbatdan qutuldim. Sizlarga to'g'risini aytsam, rahmim kelyapti, ovsinjonlar. Voy, opajon, bizga hech ham rahmingiz kelmay qo'ya qolsin. Biz o'z kasbimizni yaxshi ko'ramiz. Keyincha burnimiz hech ham yerga shiqalanmayapti. Mazza qilib g'ibat qilib ovqat pishirmoqmiz. Voy, mavdu. Bizani oshxona Antaliyadan hech kam joyi yo'q. Voy, rostdanmi? Menga qaray, Mavdaxon. Chi, tilingiz chiqib qoptimi deyman, a? Bu deyman, qaynukam sal ko'proq pul topadigan bo'ldimi deyman, a? Voy, birgalikda topamiz. Ho'p, shunaqami? O'rgildim. Voy, qizlar. Shu oshxonada naqd 10 yil umrim ketdi-ya. Agar shu oshxonani ko'zi bo'lsa, mana gapirsin. Voy, bilasizmi? Pulimiz qolmagan payt bozorga chiqib xonimlar sotganman. Hali ham sizlarning davringizga kelib, mazza qilib, pishirib o'tiribsizlar. Ha, endi siz katta o'sinsiz deb Feruza opa, bozorlarga chiqib turibsizmi? Voy, Ovsinjon, bozorda pishirib qo'yibdimi? Men Xudo xolasa, Tashkent City'dan yangi butik ochyapman. Женские штучки degan. Женские штучки? Sotasizmi? Ovsinjon, tushunmaysiz-da siz, o'qimaganmisiz? Женские штучки bu butikni nomi, bilsangiz agar. Voy, Xudo xohlasa ochilishiga sizlarni hali chaqiraymi, taklif qilaymi, yo'qmi deb o'ylab turibman. Lekin-chi san'atkorlarni chaqiraman. Eng zo'rlarini. Munisa Rizayevani chaqiraman, Yulduz Usmonovani, Niluni chaqiraman. Ko'ramiz, Xudo xolasa. Zo'r show bo'ladi. Yaqin orada ochiladimi o'zi? Ha, Xudo xolasa 2022 yilda ochilish marosimini o'tkazaman. Voy, bu opajon rosa yaqin ekan-u. Hali 2 yil ichida nima gap, nima so'z? Toba. Xudo xolasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Niyatni yaxshi qiling, Ovsinjon. Mayli, omadingizni bersin, opajon. Voy, qachon pishadi shu ovqatingiz? Ishtaham ochilib ketdi. Hozir pishadi, ozgina qoldi. Opajon, har safar kelganingizda ichimizni yondirib, maqtanib ketasiz. Voy, mani mashinammi, mo'lida? Opajon, kimdir tegyapti mashinamga. Mashina? Men qarab keling. Qanaqa mashina? Nega men bilmayman? Voy, ko'chada turgan ana qora Malibu sizning mashinangiz. Ularniki. Voy, mashina? Voy, tavba qildim. Opajon, qaynis tug'ilgan kunimga olib berganlarimni ko'rmoqmidingiz? Mashina? Voy, tug'ilgan kunimga olib berdilar-ku. Voy, suv beringlar, suv beringlar, suv. Voy, tavba qildim, mashina dedilarmi, qora Malibu'mi? Voy, tavba. Nimomidilar? Voy, yo'q, sizga keling, opajon. Ulgur, qora Malibu yo'qda tursin, bir Matizam olib bergani yo'q. Voy, Valerianka bormi, Valerianka? Ana, Toshkent City'dan butik ochib berdilar-ku. Voy, Valerianka bering, Ovsinjon. Valerianka? Biz Valerianka ichmaymiz, yuragimiz joyida. Opajon. Voy, opajon, qarang. Qaynukezlar nimalar olib berdilar menga? Gudvelli pechlari, tortlarim shunaqa zo'r chiqadi. Keyin xolodilniklari, komplekt, hamma narsasini olib berdilar gudvelli kuni. Voy.
Kirganimda ko'rdim. Goodwillmidi? Goodwill, Goodwill texnikasi hamma yoqda. Uf, maqtaganingiz, maqtagan. Shu yerlaringiz olib bergan narsalaringizni maqtaganingiz, maqtagan. Bunday bir ovsin keldi, Antaliyadan keldi deb, voy, gulim ham tushib ketdi. Bunday bir choy ham damlamay bermaysizlar. Mazam qochdi deguncha shu o'tirasizlar menga qarab. Tezroq ovqatingizni pishiring, menga choy poy bir shirinlik qilib bermaysizlarmi? Voy, mazam qochyapti, qoramalik bu dedim. Voy. Assalomu alaykum dugona jonlar, kelin jonlar, qo'shnilar, eson-omonmisizlar? Sizlar bizni birinchi ko'rsatuvimizni ko'rgan bo'lsanglar kerak-a? Ma'qulmi? Meni kelinlarimni pazandaligi yoqdimi sizlarga? Ha, aytgancha, agar oranglarda shunaqangi pazanda kelinlar yoki yo'qlovni yaxshi ko'radigan qaynonalar bo'lsa, bizni ko'rsatuvimizga kelinglar. O'zingiz haqida bizni kanalimizga xabar beringlar. Katta kelinim keldi shikili, Feruzaxon. To'z topolani ko'tarib yubordi. Lekin meni kelinlar bir-biridan go'zal, bir-biridan pazanda. Juda ham erkatoy kelinlar. Men kelinlarim erkalashdi, yaxshi ko'raman-da. Borib bir xabar olaychi, janjal qilib yana o'sinlarini xafa qilib qo'ymasin. Hay, nima shovqin, nima to'polon? Ya, Feruzaxon. Oyjon, assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Rahmat, oyjon, yaxshimisiz? Ha, nima gap? Nima to'polon? Oyjon, o'tiraman. Ha, o'tiring, o'tiring. Nima gap? Voy, ashu mazzali taomni hidlarini sezib shu ovsinlarni xabar olgani chiqdim-da, oyjon. Hay, Feruzaxon. Mani ko'rgani keldingizmi? Ovsinlaringiz sirini bilgani keldingizmi? Oyjon, ikkalasi ham, ikkalasi ham. Yaxshi, yaxshi. Ha, o'zimdan so'rab qo'ya qolmabsiz-da. O'zim aytib berardim sizga. Ha, mayli, oyjon. Bitta gap aytaman sizga. Ayting. Bularingiz-chi, meni yoqtirmaydi. Men kelganimda axir katta ovsin bo'lsam, kelganimga mana bir soat bo'ldi, bitta bir choy damlab bergani yo'q. Ovsinlar shunaqa bir-biriga tosh otadi. Unda oyjon, keyingi safar kelganimda katta g'ish bilan tosh olib kelaman. Yo'q. Feruzaxon, siz mehr olib keling, yaxshi so'z olib keling, xo'pmi? Mehr? Oyjon, o'zim mehrim chiqib turibdi, oyjon. Voy, nimaga? Oyjon, mana bu katta o'g'lingiz ovsinimga Malibu olib beribdi. Ikkinchisiga bo'lsa Goodwill texnikasini olib beribdi. Mangachi, manga o'g'lingiz hech narsa olib bergani yo'q, oyjon. O'zingizni bosing, olib beray, xudo xohlasa. Asabiylashib ketyapman, oyjon. U o'g'lim ham sizga olib beradi. Yuring, ana tepa uyga chiqib, choy ichamiz. Oyjon, shundaysa-chi, o'g'lingiz bilan yaxshilab gaplashing. Ayting, oy, shuni menga olib bersinlar, menga Malibu olib bersinlar. Shirin. Mardi. Tez-tez balig'ingizdan bizga olib kering, xo'pmi? Ovsiningiz mazasi bo'lmay qoldi. Xo'p. Oyjon, men faqat to'rtimdan bera olmayman. Thank you.
Opajon, men bo'ldim. Siz ham bo'ldingizmi? Men ham bo'ldim. Meni hozir bezatish ishlari qoldi. Baluni qanaqa qovurdingiz? Baluni mana qiltanoqsiz. Qiltanoqsiz suv balig'ini olib, mana shunaqa kichkina qismlarga kesib chiqasiz-da. Azgina tuz, murch, azgina sarimsoq, quritilgan sarimsoqlar bilan marinovka qilib qo'ydim bir pastga. Un bilan qovurmadingiz? Yo'q, un bilan qovursa bo'kib qoladi. Shuning uchun men unsiz balan olovda yog'da qovurib oldim. Rasa shiringa o'xshaydi, aziz. Mayli, oxirida qolsa azgina beraman sizga. Voy, rahmat opajon. Mazasini ko'rasiz. Oy jonimizga yoqarmiki Mavluda? Voy, nega yoqmas ekan, opajon? Ertalabdan beri harakat qilamiz-ku. Yoqsin deb. Oy jonimizga yoqish shart emas, oborgan odamimizga yoqsa bo'ldi. Ha, o'lsin, qo'ymaysiz. Vay, meni pazanda kelinlarim. Vay, bir-biridan chiroyli taomlar pishiribsizlar. Baraka topinglar, kelin boshchilar. Baraka topinglar. Juda ham qo'linglar dard ko'rmasin, bir-biridan go'zal. Bir-biridan shunday yevoradigan xilidan bo'libdi-yu, ishtaha bilan yeylar ekan, to'rtingiz ham chiroyli. Yoqtimi oyijon sizga? Vay, gullar quyilib kelyapti. Ay, qo'lingiz dard ko'rmasin. Baraka topinglar. Biz bugün hazır yuqlovimiz var. Bu yuqlovimiz hammaga o'rnak bo'ladigan yuqlov bo'lish kerak. Doim biz ko'ngil so'raymiz. Shuning uchun biz ko'rib turib, tomoshabinlar ham ko'rib turib, birovni ko'rib shukr qilgin, birovni ko'rib fikr qilgin deydi. Biz boradigan xonadon bizni hozir juda ham intiqib kutishyapti. Iloyi mana shu kelinlarim tayyorlagan taom ularga osh bo'lsin. Qani kelib boshlar, olinglar. Ketdik endi. Yuring oyijon. Bismillahirrahmanirrahim. Qani kelin poshalar, kiringlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? O'zingiz ketasizlar. Qani mana bu meni kelin poshalarim. Men sizlarni o'z qo'llari bilan pishirib, ko'ngil so'rab keldik sizlardan. Umringlardan baraka topsinlar. Qani baxtli bo'lsinlar. Qani ilohomin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bolalaringiz rohatini ko'ring. İlahim, sağ salamat, yenilik şükürlük. Hemeniz yetsin. Sağ ol Allah, rahmet, hepsiler. Milli kanaldan, sizlerden bir halakla sonra gene geldik. Rahmet. Şimdi aile borligini içtik. Bana bu iki demeyeni kelinim, öz kolları bilen sizlerge meneşlerini pişirip at geldik. Hani açayım bunu, aç. Umrularda bereket olsunlar, bahtlıyı bülsünler. Sizlerge meneşine hangi narsalarını pişirip at geldik. Nechta bolangiz bor? 7 nafar. 7 nafar shu yerda yashaysiz. Shu yerda yashaymiz. Nega unaqa bo'lib qoldi? Shu 91-yildan beri tug'ilib, bir-biridan go'zal. Hozir kelinim ham shu xonadonda bu nimada? Hozir Samarqandda oilalarniki jo'natganmiz. Hammasi maktabda o'qiydi. Ulari bitta qizdi, bu uchov o'qiydi. Katta o'g'lim ishda. Keliningiz bormi? Katta qizim turmushga chiqqan Jizzaxga u xo'jayini bilan. Ha. Kelinim shu yerda biz bir xonalikda. Qaysi yerda turadilar? Oshxonani spalniy qilib kelinimga berdi. Voy, oshxonangiz qayerda? Endi balkonga chiqqanmiz, ha. Ha. Qizlarni balkonga xona qilib keldimi? Hech kim ko'rdimi sizlarni shu ahvolingizni? Yo'q, hali o'zimiz 2-3 hokimiyatga bordik karantin. Hech kim kelmadi. Yo'q, karantin ochilgandan keyin ham borsak, uy joy bo'limi ham ishlayotgan yo'q. Qarang. Endi mana hujjatni yana yig'ib, nima yagona darchaga murojaat qilib qo'yinglar, ko'rib chiqarmiz dedi. Tinch qo'ymang.
boraveringlar, mana bolalaringizni yo'lga soling. Qop-qatta yigit qizlar bo'lib qopti. Bir-biridan go'zal, bir-biridan chiroyli. Turmush o'rtog'ingiz yo'qmi? Yo'q, 9 yil bo'ldi olamdan o'tganlar. Olamdan o'tdiram. Qiynalmayapsizlar bir xonada hammanglar. Ishlaysizmi o'zingiz? Ishlayman, ishlayman. Qayerda ishlaysiz? Ko'cha supuruvchi, farrosh bo'lib ishlayman. Oyligingiz yetadimi? Endi oldin shirkatda edi, kamida mana mana bu yerga yaxshi sharoitli bog'chalar qurildi, shirkatga kirib ketdim. Pensiyangiz bormi? Yo'q, yo hali pensiyada 2 yil bor. 2 yildan keyin chiqamiz. Deb bir ko'ngil so'ragani keldik. Umuman shunaqa yo'qlab kelganmiz, hech kim sizlarni. Endi oldin yo'qlashmasdi, lekin karantinga ancha odam yo'qlab keldi, ishdi. Ko'proq sabr toqat, mehr oqibat bo'lishini xohlardim. Nima deyman, odamlarga qanaqadir mehr ko'tarilyapti-da. O'zim masalan 6 yil mana shu yerda damkom uy boshqaruvchi bo'lib ishladim. Shunga e'tibor berib qaradim, oilalardan mehr oqibat, quni qo'shni bir-birini tanimaydi, u mehr oqibatlar ko'tarilyapti. Yoshlarga sabr tilayman. Bo'ladi oilada kamchilik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Mana kelinimni ham tushkalarga nima bo'ldi? Urga tug'allar ko'zimizga sabr toqat. Kelinizlar o'rganib qoldim shu sharoitga. O'rganib qoldilar. Chunki men 29 yil shu yerda yashagan bo'lsam, ro'yxatsiz yashadim. Qo'shlarimga rahmat deyman. Vaqtincha ro'yxat bo'lsa ham qo'yman ishlashga nima berishdi, yordam berishdi. Yordamlar, ko'maklar olmadim bolalarni, nimasini olmadim, pasobiyalarini hech qayerdan mahallalardan yordam bo'lmadi, bo'lmadi. Doimiy ro'yxating yo'q deb, lekin bolalarim bilan mehnat qildik. Mehnat qildik. Ona jonim darddan yurak kuygan bo'lsa, dardni berib o'zi sizni suygan bo'lsa, sabringizga ko'p ajrlar uygan bo'lsa, ko'z yosh to'kib og'u qilmang oshingizni, shod kunga ham olib qo'ying ko'z yoshingizni. Bu dunyoga qayg'urmang hech ko'z yosh to'kib, hech arzimas yana nolib yurmang o'ksib. Pinhon iymon uchun yig'lang o'ksib, o'ksib. Onangizga nima olib berardingiz, hop pulingiz ko'payib millioner bo'lib ketsangiz? Oyimgami? Bitta katta qasr olib berardim. Jannat asli chin onalar boyidadir. Ikki qadam itoatli joyidadir. Ona qalbi mehr daryo soyidadir. Bebahoyim baland qiling boshingizni, olib qo'ying shod kunga ko'z yoshingizni. Berk Paints kompaniyasidan Traversin. Berk. Hayot yanada yorqin. Mega aksiya. Askiya City'dan 30% chegirma bilan xonadon xarid qiling. Grand House. Sifat, ranglar uyg'unligi. New Mix. Ishonchli va sifatli. Yuqori sifat, maxsus dekor bo'lgan qog'ozlar. Devorlaringiz uchun chiroyli liboslar.